Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana biz sizlar bilan bugun Shahrixon dehqon bozoridamiz. Ko'chatlar bilan ozgina tanishtirib o'tamiz. So'ragan do'stlarimiz bor edi, o'zimizni mevali, mevasiz ko'chatlar bilan sizlarni narxlarini, nomlarini qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Mana aziz do'stlar, o'zimizni ko'chatlar. Assalomu alaykum. Aka, sog'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Ko'chatlar yaxshi, o'ta ishonchli ko'chatlar. Qaysi nima degan ko'chat bu? Karlik. Noch bu noch. Erta. Nochmi? Karlik o'rmon go'zali deb ko'rdim. O'rmon go'zali. Mevasi ham yaxshi, shirin. Necha yilda bu mevaga kiradi bular? Noklar uzoqda kiradi? Bu 1 yilda kiradi. 1 yilda kiradi. Yangi chiqqan navlar ekan-da. Bo'ldi, mana bodom ham bor ekan-ku, bodom ko'chati. Bodomlarimiz ham bor, ishonchli 6 arq. Prezident bodomi 6 arq. 6 arq ko'chatlari mu ko'chatlar ekan? Yo'q, quvani ko'chatlari. Quvani? Sharxonda 10 yildan beri savdo qilamiz. Bo'ldi, Sharxonda akamiz 10 yildan beri shu yerda dehqonchilik savdo qilishar ekan. Ko'chatlar bilan bitta-bitta iloji boricha tanishtirib o'tamiz. Bu ham nok ekan, aka. Kuzgi nok bular. Ha, kuzgi nok ekan, ko'k nok. Birinchi ko'rganingiz yozgi edi ular. Ha, u yozda pishadi, ertaroq. Ertaroq ular kuzda pishadi. Keyin bodomlar bor ekan, bu olmalar bor. Bu kichinalari eng uzog'i qanchada hosil berishni boshlaydi? Masalan, olmalar. Olmalarda ertakisi bor, keyin kuzgisi bor. Ha, kuzgi ertak, kuzgi mola, mola kuzgi, mola yozgi olma. Ha, qirimson olmasi kuzgi ekan, ertak hoja olma ekan. Xurmo daraxtlari bor ekan. Xurmo endi. Shikarni xurmo. Slivalar bor ekan. Osh behi, behi ko'chatlari ham bor ekan. Behilar ham bor, behilar ham ishonchli. Bular narxnovasi endi donasigada ko'chat bor. Ha, donasiga endi. Kelisiga narxda beryapmiz. Ha. Mana ko'zga ko'rinib turgan mana shu ko'k narsalarchi ekan, bu daraxtlar qanaqa? Bular drop deyiladi, spans. Drop gul bular. Yaqin o'rtada chiqqanmi bular? Yo'q, ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Spanski drop, sarg'och. Spanski drop gul ekan, manzara bo'pa. Sariq, sarg'ochlar deyapsizmi? Sarg'ochlar ekan. Narxnovasi qanaqa mana shu gullarda ekan? Endi buni kelishgan holatda qilib beryapmiz, yengil-yengil. O'rtacha. Kichkinalari 30 ming, kattalari 80 ming. 30 mingdan 80 minggacha ekan. Kattalari 100 ming. Mana bu yerda kattasi ham bor ekan. 200 ming so'm. Balandligi 2 metr bor ekan. 2.5 metr. Maksimal qancha? 2.5 metr bo'lamiz. Bor balandligi? 3 metr. Bu nimalarchi? Bu ko'chatlarimizchi? Mevali ko'chatlar narxlari qanaqa? Narxlari bularda 5 mingdan 15 minggacha. Archa ko'chatlarichi aka? Archalar bu o'sha sasna archalar. Sasna archalar. Bularda 15 ming so'm qilib beryapmiz. 15 ming so'm. Maydalarini. 10 ming 8 ming qilib. Kelishilgan narxda bo'lar ekan. Achani ham har xil bor ekan, bu pastdagilarchi, kichkinalar. Ular marzivina. Marzivina? Marzivina. Globus shakli berilgan gumalar. Ular ashu chiroyli manzara qilib turaveradi. Ha, manzara. Yo, kinijni. Ashu bola shop. Ha, mana ular kinijni deyilami? Kinijni mashhur. Ular kinijni archalar ekan. Gullar ham bor ekan. Gullar ham, gullarimiz ham bor. Gullar ham bor ekan. Aziz do'stlar, o'zimiz Sharxondagi dehqon bozorida ko'chatlarimiz, gullarimiz, archalar bor ekan. Hamma yo'q. Orqada teraklar ham bor. O'zimiz Beshariqdan terak bozoridan ozgina video tayyorlaganmiz. Kirib o'sha yerdan ko'rishinglar mumkin. Meva-sabzavot ko'chatlar kerak bo'lsa, o'zimiz Sharxon bozoriga kelishinglar mumkin.